Assalomu alaykum hurmatli ko'rganlar. Uyg'ur axborot markazining bugungi xabarlar programmasiga xush keldingiz. Bugun 7-oyning 26-chi kuni chorshanba. Tuvandagi ixtilol xabarlarimizning tafsilotida bo'lsin. Tangrita xabar to'rining 7-oyning 26-chi kundagi xabarda deyilishicha, Xitoy atalmish Xinjiangning o'rin va rayon afzalligidan unumli foydalanib, Sharq Turkistondagi har qaysi chegara rayonlarining Yevropa bilan Osiyoni tutashtirgan Xitoy uchun eng muhim bo'lgan oltin kanal rolini joriy qildirib kelmoqda ekan. Xitoy yillardan beri Xitoy Yevropa bilan bo'lgan savdo tijorat ehtiyojini Sharq Turkistondagi chegara rayon afzalligidan foydalanib davom qilib kelgan. Ham tijorat uchun o'zaro kirib chiqadigan poyiz qatim sonini tadrijiy ko'paytgan. Yaqindan buyon bu yerda Mong'ul oblasti temir yo'li portiga kirib chiqadigan Xitoy Yevropa Otrasiya poyiz qatim soni 3698 qatimga yetgan. Bu o'xshash mazgildagidan 10.8% oshgan. Qorg'as temir yo'l portidan Xitoy Yevropa arasida kirib chiqqan poyiz qatim soni 4311 ga yetgan bo'lib, bu o'xshash mazgildagidan 15.8% oshgan. Bundan boshqa atalmish Xinjiang temir yo'l tarmoqlari bu yil O'rtasiyadagi 5 davlatga necha minglab yezigilik mashinalarini eksport qilgan. Bu yil ichida Xitoy O'rtasiya arasidagi tijorat miqdori davomli oshmoqda ekan. Xitoy xabar to'rining 7-oyning 26-chi kundagi xabarida deyilishicha, Xitoy davlat raisi Xi Jinpingning yo'l yo'riqiga asosan Atalmış Xinjiangning tor bexatarligi va uchurlashtirish xizmatiga oid muhim ko'rsatmalarni yo'l qo'yish maqsadida Atalmış avtonom rayonlik hukumat 26-chi yilda Urumchida tor madaniyat yig'inlashdi. Bu qatilmoq tor madaniyat yig'ini yangi davrda Xitoyning aloyidligi bo'lgan sotsializm ideologiyasi bilan yetaklanib, Xitoy Kompartiyasi 20-chi navbatlik mamlakatlik qurultoyining ro'yini to'liq amaliyalashtirib, partiya markaziy komissiyasining internetning kuchi to'g'risidagi muhim o'y-fikrlarni atroflik yo'l qo'yib, dunyo uchun izchil madaniyatlik va bexatar Xinjiang barpo qilib, ittifoq va atalmish go'zal Xinjiang to'g'risidagi va obrazini tiklamoqchi ekan. Hozir atalmish Xinjiangning 5G to'ri asos jihati nihoyat darajalikdan yuqori shaharlarni va ma'muriy kentlarni to'liq qoplagan. Jonsonlik ma'lumotni boshqarish berikmi sunniy idrok taraqqiyoti yadroliq ommaviy qo'llash tizimi. Nihoyat shahar, rayon, ko'cha, mahalla 4 darajalik tizimi. Bulut to'ri to'liq qoplashni iltimos qilish tizimining nisbati 90% ketadigan. Bu yig'inning haqiqiy maqsadi bo'lsa Sharq Turkistonning hozirgi internet afzalligidan to'liq foydalanib, atalmish Xinjiangning go'zal obrazini tashviq qilish va atalmish Xinjiang xalqining erkin va baxtli turmushini namoyon qilib, o'zining Sharq Turkistonda qilgan erkin qirg'inchilikni yepishni maqsad qilgan. Xabarlarimizga ko'kingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Alloh qamonat.